Suyunchi, suyunchi, suyunchi. Suyunchi bergilar, suyunchi. Faxriddin Qudrat, berkanglar suyunchi. Suyunchi berkanglar. Suyunchiga borg'lar, o'ltiradi. Borg'lar. O'ltiradi, yurglar. Bo'lsin, bo'lsin, bo'lsin. Bergilar, suyunchi bergilar. Suyunchi bergilar. Dilshod akam o'g'illi bo'ldi. Suyunchi ber tug'dirsak, ular ham xuddi bir o'zini bir o'g'li yo ukasi tuqqandek suyunib turib, hali bolalarimizga suyunchi beradi. Ilohi amin. Alloh taolo umrlarini uzoq, rizqlarini serob qilsin, ota-onalarga mehribon, elga xizmat qiladigan, islomga xizmat qiladigan solih o'g'illardan bo'lsin. Ikki dunyosini Alloh obod qilsin. Allohu akbar. Amin, Alloh. Suyunchi bergilar. Mana, mana. Shu yigitlardan bo'lsin, insofi bordan bo'lsin. Endi turib. Suyunchini bering. Bolani ham tug'dirib qo'ydi. Elga xizmat qilsin, obro'y bersin. Yaxshi oilalardan bo'lib, elga xizmat qiladigan bola bo'lsin. Allohu akbar. Ana. Bolam ham og'zini ochyapti. Suyunchi bering, suyunchi. Suyunchi bo'lsin, nima deysiz? Dilshod akam o'g'illi bo'ldi. Bolalarimiz suyunsin, suyunchini olib. Shuni suyunchi olgani shunday bolalar yana ko'paysin deb bolalarimizni suyunchiga jo'natamiz. Aynini, aynini albatta. Mana sizlarga suyunchi. Mana sizga ham suyunchi.